Prezident Shavkat Mirziyoyev yonidagi shaxs Mo'minjon Yo'ldoshev hisoblanadi. Hurmatli Oliy sud raisi Baxtiyor Islomov, oddiy sodda xalqqa ishlashi, xalq davlat organlari uchun emas. Davlat organlari xalq uchun ishlaydigan paytki, lekin afsuski sudya Ortiqov janoblari nomi taralgan siyosatchilardandir. Hamma qilgan ishlarini yakson qilib kelishmoqda. Qonunan, noqonunan emas. Muxtor Qodirov. Ishni aqlda olib, hokim buni. Prokuror janoblari, hokim janoblari. Minnash Mo'minboyev ukalari. Qani shu farmoyishlarga qilinayotgan amallar? Bosim ostida yashayotgan farg'onaliklar, Sardor Umrzoqov hamda prezidentimiz. Bizga o'xshaganlarni qachongacha qiynashadi oddiy xalqni? Qarg'a bir duoyi bad qilmasin shular deb iloji yo'q ishchi. Alloh o'z mehribon, ya Robbi ya Alamin. Bugun Dalil O'z barcha to'plagan ma'lumotlarni sizlarga qism-qism yoritib boramiz. Pizzas ujuna iloji yo'q dehqonchiliklarga kuygan odamlar mana bunaqa bo'lyapti. Hamma o'g'li tekizlar paxtalarni kishib qo'yibdi, uyin kuyib ketgurlar. Shunday yashnab qolgan bog'ni buzib, tayinli dehqonchiliklar buzib mana qildi o'sha Muxtor Hoji degan kezalik. Ashna aqldi anu ko't hokim buni. Nima bo'lsa bo'ldi endi. Alloh kifoya qilsin, ya Rabb. Ya Rabbi ya Alamin. O'zing kifoya qil bularga. Ona sanoqlarimiz soni borgan sari oshib bormoqda. Bugungi olib chiqmoqchi bo'lgan mavzuyimiz xo'rlanib yakson bo'lgan dehqon hamda tadbirkorlar haqida bo'ladi. Bizga kelib tushgan ma'lumotlarni siz tomoshabinlarga ham ochiqdan ochiq ko'rsatib berishga harakat qildik. Bugungi mavzuyimiz juda ham ko'p achchiq haqiqatlarni o'z qurshoviga olgan. Ba'zi bir amaldorlarni yondiradigan, balki kuydirib o'tishi mumkin bo'lgan haqiqat va adolatni birlashtirgan holatda ochiqdan ochiq ko'rsatib berishga harakat qildik. Keling, gapni qisqa qilsam-da sizlarga bilgan ma'lumotlarimizni yetkazsam. Farg'ona viloyati Farg'ona tumanida dehqon hamda tadbirkorlarning yerlari talon-taroj qilingani, sudlar esa noxolislikda o'tkazilgani bizni hayratga soldi. O'zbekistonda qonun ustuvor emasmi? Bugun Dalil O'z adolatni tiklash uchun yo'lga otlandi. Bu adolat yo'lida har qanday past balandliklarga tayyorligimizni ham aytib o'tmoqchimiz. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi so'zlari har doim meni ishga bo'lgan mas'uliyatimni oshiradi. Bu davlat bo'lib ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlamaganimiz uchun adolat ovoz xalqning ovozini eshitmadi. Erkinlik nafasi yoqadimi? Menga yoqadi. To'g'ri, menga qiyinroq bunda ishlash. Hamma aytadi, yo'q qo'y dedi. Yo'q, yo'qmayman. Yana oldingidek prokuror, SMB, tekshiruvchi bo'lavursinmi? Biz niyatimizga yetdikmi? Birimiz ikki bo'ldimi? Shuning uchun erkinlik nafasi ommaviy axborot vositalarida do'st bilib, nur ustiga nur gapirsin, adolatni gapirsin. Tanqid qilsin, to'g'ri tanqid bo'lsin. Shu qishloqqa, maktabga, ta'limga foydasi bo'lsa, nur ustiga nur. Men har kuni o'qiyman, internetda ham o'qiyman. Hamma kim qanday gapirgan
Vaktim boruçu, boruçu bir iki saat kolumge kalem alıp, uzunge yazı alıp, bari bir onda fikirden dokuzdası doğru bulup çıkardım. Bu yönelişte doğru yolu mu yok? Doğru mu yok? Agar bizni yopiq bo'lsa, sizlarni ham hech kim eshitmaydi. Agar hech birimiz haqiqatimizni, qonunlarimizni ishlashini ta'minlay olmasak, siyosatimiz barqaror bo'lmaydi. Ko'zimiz bilan ko'rib, korrupsiya botqog'iga botishimiz, adolatsiz qilingan qattiq harakatlar faqatgina sodda xalq jabr ko'rishi, ba'zi bir amaldorlar qilgan jinoiy ishlar uchun aybsiz bo'lib chiqishi, qonunlar past tabaqadagilarga yo'g'i to'xtang. Fikrimni to'g'riroq qilsam, oddiy sodda xalqqa ishlashi insonni achinarli holatga keltirib qo'yadi. Bunday korrupsionli holatlar hammasi jamiyatimizning asta-sekin yemirilishiga olib kelishidan dalolat emasmi? Davlat xizmatchisi avvalo xalq xizmatchisi bo'lishi shart. Korrupsiyaga qarshi ayovsiz kurash olib boramiz. Bizning jamiyatda bu illatga mutlaqo o'rin bo'lmasligi uchun qattiq kurashamiz. Mana shunday prinsipial qarash jamiyatimiz hayotida mustahkam qaror topish uchun barchamiz birgalikda qat'iy harakat qilishimiz zarur. Yaqindagina Farg'ona tumanida sodda dehqon yerlari ochiqdan-ochiq talon-taroj qilindi. Jinoyat dehqonchiliklarga kuygan odamlar mana bular. Bu bir jinoyat emasmikin deb o'ylab qoldim. Fermer xo'jaliklarini qo'lida qarorlar, kadastrlar, barcha hujjatlar qonuniyligiga qaramasdan yerlar noqonuniy tortib olinganligi, yakson qilinganligi insonni shubhaga solib qo'ydi. Qonunlar ishlash kerak bo'layotgan demokratik davlatda ba'zi bir amaldorlar tarafidan oddiy xalqimizga nisbatan qo'shtirnoq ichida noqonuniy harakatlar olib borilmayaptimikin? Alloh kifoya qilsin, ya Rabbi, ya Rabbi alamin. O'zing kifoya qil bularga. Qarang, hammasi qonuniy. Hech bir qarorlar soxta emas. Yoki o'zidan o'zi bu yerlarga borib ko'chat ekib, u yerni obodonlashtirilmagan. Prezidentimizni amaldagi islohot va siyosatlarga tayangan holatda intensiv bog'lar yaratish maqsad qo'yilgan. Keling, jarayonni sizlarga to'liq avzor qilib bersam. Farg'ona tumanlar aro ma'muriy sud sudyasi Ortiqov janoblari 190 ga yaqin fermer hamda dehqonlarni 49 yilga qilingan 2021 yildagi 460 sonli barcha qarorlarni haqiqiy emas deb topgani bizni shubhalantirdi. Farg'ona tuman prokuraturasi qarib 2 yildan so'ng nima sababdan qarorlarni haqiqiy emas deb topishini so'ragan bo'lishi mumkin. 190 ga yaqin fuqarolarning qismati oddiy harakatlar bilan hal qilish qanchalik to'g'ri? Keling, ishni Farg'ona tumanlar aro sudidan boshlasak. 190 ga yaqin dehqon va fermerlar ishi 3 sud jarayoni muddati 2 oy davom etgan 2 oy ichida 190 ta fuqaroga qaror o'qildi. Bu juda qisqa vaqt, to'g'rimi? Sababini aytadigan bo'lsam, 190 ga yaqin fermer hamda tadbirkor dehqonlarning har birini qo'lida menimcha kamida 30 varoqdan hujjatlari bo'lsa kerak. Lekin afsuski, sudya Ortiqov janoblari juda ham tez ravishda va tezkor ravishda qaror chiqardi. 190 ga yaqin fuqarodan faqatgina 20 kishigagina chaqiruv qog'ozlari borganligi, 170 ga yaqin fuqaro esa suddan hali hamon xabar yo'qligi achinarli holat. Demak, sudni boshlanishi aslida qonundan kechmagani, chaqiruv qog'ozlari vaqtida bormagani mahinatsiyalardan dalolat emasmikin? Mayli, bunga ham ko'z yumamiz. O'qilgan qarorga to'xtalib o'tsak, sud qarorini sizlarga audio talqinda eshittirib o'tsak. Xalq sudi qarori O'zbekiston Respublikasi nomida. Arizachi Farg'ona tuman prokuraturasini javobgar Farg'ona tuman hokimligiga nisbatan Farg'ona tuman hokimining 2021 yil 8 iyundagi 460 sonli qarorini haqiqiy emas deb topish haqidagi arza talabi qanoatlantirilsin. Farg'ona tuman hokimining 2021 yil 8 iyundagi 460 sonli qarori haqiqiy emas deb topilsin. Javobgar Farg'ona tuman hokimligidan davlat foydasiga 3 million davlat boji undirilsin. Javobgar Farg'ona tuman hokimligidan
Farg'ona tuman prokuraturasi foydasiga 30 ming so'm pochta xarajati undirilsin. Aniqlangan qonun buzilish holati yuzasidan Farg'ona tuman hokimligiga xususiy ajrim chiqarilsin. Farg'ona tuman prokuraturasiga Farg'ona tuman hokimligi mas'uldor shaxslarining harakatlarida jinoyat alomati bor yo'qligi yuzasidan xabarnoma yuborilsin. Xalq pul qaroridan norozi taraf 1 oy muddat ichida shu sud orqali Farg'ona viloyat ma'mur sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat qilishga prokuror apellyatsiya protokoliga kiritishga haqlidir. Raisi quruvchi Ortiqov sud masalasini yopib e'lon qilaman. Endi o'tirib turasizlar, ish bo'yicha tushuntirish berib o'taman. Hurmatli sud masalasi ishtirokchilari, mana bir necha kun davomida mazkur arizani sizlarni taraflarda, mana shu arizachi javobgar vakillarini taraflarda ishtirokida ko'rib chiqdik. Ko'rib chiqish jarayonida haqiqatda ham mana shu yerda o'tirgan fuqarolar, kelmagan fuqarolar ham hammalari belgilangan o'sha hokimning qarori chiqqandan keyin o'zlari aytishyapti, endi hozir bu yerda arizalar taraflar tomonidan taqdim etilmadi, yo arizachi tomonidan yoki javobgar tomonidan yoki o'zlaring tomonidan mana meni arizam, mana shu arizaga asosan berilgan degan arizalar ayrimlarniki, hammaniki emas, ayrimlar mana shu o'tirganlar, ayrimlar taqdim etishgani yo'q. Lekin mehnat qilingan, masalan har bittasini yozib chiqdik, e'tibor bergan bo'lsalaring, har bitta sud prosesida har bitta odamni so'raganimizda necha gektar yer maydoniga nechta tub mevali daraxt ekildi, necha gektar yer maydonini o'sha ekinib tekizlab necha pul sarf xarajat qilindi, hammasini yozib bordik. Hammasini yozib bordik har bitta odamnikini. Lekin bitta masala, O'zbekistonda qonunlar, normativ hujjatlar qabul qilingan yerlar davlatni yerlar davlatniki bo'lib hisoblanadi. Buni hamma biladi. Yer berishda tuman hokimligi yer berishda o'sha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 476 sonli qarori bilan tender tanlovi o'tkazish yo'li bilan yerni berish kerak edi. Shu qarorni qabul qilishda tender tanlovi o'tkazish yo'li bilan amalga oshirilmagan. Bu birinchisi. Ikkinchisi, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 17 iyun 2019 yildagi 5472 sonli farmoyishini bog'dorchilik, uzumdorchilik, issiqxonalar tashkil etish uchun albatta Qishloq xo'jaligi vazirligini xulosasini olgan holda keyin mazkur yer maydonlarini ajratish masalasi ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari muddat masalasi. Hozir ish jarayonida, sud masalasi jarayonida taraflarning muzokara so'zlarida aytib o'tishdi. Muddat masalasi ish bo'yicha Farg'ona tuman hokimligi tomonidan Farg'ona tuman prokuraturasiga 30 mart 2023 yil kuni Farg'ona tuman prokuror nomiga Farg'ona tuman hokimi X. Inomov tomonidan aloqa xati yuborilyapti. Mazkur hozirgi Farg'ona tuman hokimini shu 2021 yil 8 iyundagi qarori bilan 8 iyun 460 sonli qarori bilan qabul qilingan yerlar ajratib berilganligi, mazkur masalalarni qonuniy ko'rib chiqishingizni va qonun chora ko'rishda amaliy yordam berishingizni so'rayman deb arizamdan murojaat qilgan. Mana shundan keyin demak tuman prokuraturasi tomonidan sudga belgilangan tartibda o'sha ariza va unga ilova qilingan asos bo'lgan hujjatlar asosida ariza bilan sudga murojaat qilingan. Endi hozir tabiiy savol tug'iladi. Biz shuncha mehnat qilindi, mevali daraxt ekdik, sarf xarajat qildik. Mana o'zlaringdan ham eshitdik bu gaplarni hammasini. Men hozir agar e'tibor bergan bo'lsalaring, aynan shu holatdan kelib chiqib yer berishda tuman hokimligi tomonidan qonun buzilish holatlari borligi va bu tegishli tartibda Vazirlar Mahkamasining prezident farmonlariga farmon talablariga rioya qilmaganligi uchun Farg'ona tuman prokuroriga xabarnoma yuborilyapman. Aynan shu masala bo'yicha Farg'ona tuman hokimligi mas'uldor shaxslarining harakatida jinoyat alomatlari mavjud emasligi bo'yicha huquqiy bahoni prokuratura beradi. Keyingi masala zarar masalasi bo'yicha hozir aytib o'tishdi. Shuncha miqdorda biz o'zlarini o'sha o'zlarini hisobidan sarf qilingan xarajatlarda aytib o'tishdi. Fuqarolik sudiga aynan shu hokimning qaroriga ishonib, tayanib, mehnat qilib mablag' sarf qilingan bo'lsa, tegishli hujjatlar bilan asoslangan hujjatlarni ilova qilgan holda moddiy zararni undirish bo'yicha da'vo arizamdan murojaat qilish huquqiga ega bo'ladi. Moddiy zararni undirish bo'yicha. Endi bu yerda bundan tashqari mas'uliyat cheklangan jamiyat, fermer xo'jaliklari bor. Yerlar ajratilgan ularga. Bular bo'yicha moddiy zararni undirish masalasi bo'yicha iqtisodiy sudlarga murojaat qilish huquqi borligini tushuntirib o'taman. Qolgan mazkur holat bo'yicha, qaror bo'yicha tushuntirishlar hozircha shulardan iborat. Qarorlar o'zimni qabul qilgan qarorimda
batafsil bayon etaman asoslar nima uchun shu mazkur qarorni qanoatlantirishga asos bo'lgan hujjatlar, normativ hujjatlar, qonunlar nima uchun asos bo'lganligi masalasi bo'yicha batafsil bayon etishimni ma'lum qilaman. Men aytmoqchimanki, bu yerda Farg'ona tuman hokimligi tomonidan o'sha qaror qabul qilinishida qonun talablari, farmoyish, prezident farmoni talablari va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori talablari bevosita amal qilinmaganligi sababli mazkur qaror haqiqiy emas deb topilyapti. Shuni tushuntirib o'tmoqchiman sizlarga. Hozircha salomat bo'linglar. Sudya Ortiqov janoblari, prokuror arizalarini eshitganingizdek, 2021-yil 8-iyundagi 460 sonli qarorni haqiqiy emas deb topganligi qanoatlantirib berildi. Shu payt sud zalida o'ylanib qoldim. Qarorni haqiqiy emas deb topishdi-ku, nimani asos qilib sudya janoblari ko'rsatarkin desam, sudya Ortiqov yerlar davlatniki deya Vazirlar Mahkamasining 476 sonli qarorini asos qilib aytib o'tdi. Eshitganingizdek, ya'ni yerlar elektron auksion tender asosida berilishini, yerlar tender asosida o'tkazilmaganligini ma'lum qildi. Hurmatli sudya Ortiqov, hattoki qarorlaringizni noto'g'ri talqin qilayotganligingizni o'zingiz ham bilmadingiz. Yoki sud minbarida xohlagan qarorni o'zgartirsa bo'ladi deb o'ylaysiz shekilli. Vazirlar Mahkamasining 476 sonli qarori elektron auksion haqida emas, balki u yerda fermer xo'jalikning namunaviy nizomi tasdiqlangan. O'zbekiston Respublikasining prezidenti farmoniga ko'ra, 2021-yil 8-iyunda PF 6243 sonli, ya'ni yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktivga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risida farmoyishga binoan 2021-yil 1-avgustdan qishloq xo'jaligiga mo'jallangan yerlar mulk huquqi va ijara huquqi asosida elektron onlayn auksion orqali realizatsiya qilinadi. Barcha hollarda yer uchastkalari faqat bo'sh turgan zaxiraga olingan yerlardan ajratiladi. Ayni bir hujjat bilan yoki bir vaqtning o'zida yer uchastkasini olib qo'yish yoki zaxiraga olish, boshqa shaxsga ajratish, yer berish tartibini buzish hisoblanadi va qonunga muvofiq javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladi. Farmonga ko'ra, 2021-yil 1-avgustdan hokimlarning yerga oid quyidagi vakolatlari bekor qilinadi. Yerni to'g'ridan to'g'ri ajratish, foydalanishga berish, zaxiralash, berkitish, obodonlashtirish uchun berish yoki yerlarni boshqa yo'l bilan tasarruf qilish, tuman va shahar hokimlari tomonidan yerga bo'lgan huquqlarni belgilash, e'tirof etish, o'zgartirish, bekor qilish, yerni ijaraga berish elektron auksion orqali 2021-yil avgust oyidan amalga oshirilgan. Demak, yerni ijaraga berish elektron auksion orqali 2021-yil. Sudya Ortiqov janoblari, 2021-yil avgust oyidan amalga oshirilgan va hokimlik xizmatidan olingan hisoblanadi. Demak, elektron auksion orqali yerlarni olish va ijaraga olish 2021-yil avgust oyidan amalga oshirilgan. Lekin siz iyun oyidagi holatga ko'ra yerlar elektron auksion orqali tender asosida berilmaganligini asos qildingiz. Qanday qilib? 2021-yil 8-iyunda elektron auksion orqali yerlarni ijaraga berish mumkinmidi? 2021-yil iyun oyida vakolatidan hokimiyat ozod etilmagan bo'lsa, elektron auksion ijaraga berish tartibi hali to'liq joriy qilinmagan bo'lsa, osmon nolib tender asosida menimcha bular olmasa kerak, to'g'rimi? Xullas, sudni qarorlaridan norozi fermerlar, dehqonlar qonun ishlamayotganligidan norozi kayfiyatda sudni yakunlashdi. Shu orada bizning surishtiruvlarimiz boshlandi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ayni damda Farg'ona viloyati, Farg'ona tumanidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerdagi holat bo'yicha qisqacha
o'zim bilgan narsalarni ma'lum qilib ketaman. Farg'ona tumani hokimligi Sardor Umurzakov tarafidan juda ham qattiq tanqidga olingan va ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa keng tarmoqqa tarqalgan edi. Shu o'rinda undan keyin hokim janoblariga nisbatan yerlarni noqonuniy ravishda o'zlashtirish, talon-torojlikda ayblashib, jinoiy ish qo'zg'atishib, jinoiy ishlari ma'muriy bilan yakunlandi. Va bu Farg'ona tumani hokimligiga yangi hokim bo'lib kelgan 190 ga yaqin fermer hamda dehqonlarni kasod qilyapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Nima sababdan? Fermer va dehqonlar o'z moliyalashtirib 49 yilga ijaraga olib, qonunan noqonunan emas, qilingan ishlarini bir kunda yakson qilish qay darajada bo'ladi? Hozir paytda dalilu jurnalistlari barcha holatga oydinlik kiritishga harakat qilishyapti. Yoqub Obod fermer xo'jaligining rahbari hozir paytda Farhod aka bilan yuzlanamiz, ulardan ma'lumotlar olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Farhod aka. Holat bo'yicha bizga to'liq gapirib bersangiz. Yerda oldik, yerda olib ishlovni berdik, transformator, suv, yerlar tekizlar, intensiv ko'chatlarda ekib 400 millionni ortiq rasvot qildik. Qilib bo'lgandan keyin mahalliy hokimiyat tomonlama kelishib noqonuniy yerlarimizni buzishdi. Bu haqda siyonkalarimiz, rasmlar o'zgarisha nimalar qilib qo'yganmiz. Dalillari bor. Endi shuni hozir mana 2-chi yildirki yer bizda bas, lekin solig'i, hujjati bizning nomimizda. Solig'larni to'lab hamma joy o'rnida. Bizda hech qanaqa biz tomonlama bo'lmadi. Endi bu yerda bu Farg'ona tumanida hech qanaqa bir qonun degan narsa yo'qligini mana guvohi bo'lib turibmiz. Kecha kuni sudga berishdi, sudga borsak, sud bir taraflama bo'ldi. Sudda bir taraflama bo'lib shu 460-chi sonli qarorni bekor qilib yubordi. Xolislikda o'tdi deya olasizmi? Xolislikda o'tmadi umuman. Keyin sudda qarorni bekor qilishdan oldin ijara shartnomasi rasmiylashtirib qoplab, ijara shartnomasini bekor qilib, keyin qarorni bekor qilish kerak. Endi hech qanaqa rasxodlarimizni qoplab bermasdan, ijara shartnomasini bekor qilmasdan ogohlantirsiz 460-chi qarorni bekor qilib yubordi. Biz suddan norizomiz biz. Mahalliy hokimlardan ham norizomiz biz. Biz muhtaram prezidentimizni shu televiziyada qilgan ma'ruzalarini eshitib, shularga ilhomlanib, to'lqinlanib, shu bog'ni yaratib, shu ish o'rnini yaratgan edik. Fermer xo'jaligini tashkillagan, bizni ish bilan ta'minlagan odam shu odam bo'ladi. Biz mana shu yerda mehnat qildik. Mana shu yerda ko'chatlarni olib keldi, biz ektik, tayiga dehqonchilikni qildik. Oxir oqibat mana kutilmaganda vali hech narsadan bir gumon ham bo'lmadi, yo bir ogohlantirish qilishmadi, birar hafta yo 2 kun 3 kun oldin. Shunda kelsak mana shu yerdan boshlab haydashni boshladi. Yangi ekilgan ko'chatlarimiz 100% ko'klagan o'sha intensiv boqqa asoslangan o'sha qimmat ko'chatlarni olib kelib ekuvdik. $30, $25 olingan ko'chatlarida. Ular xuddi bizni bolamizni o'ldirgan deb mana shu yerdan boshlab o'sha Mo'minboyning texnikalari shu yerlarni vayron qilishdi. Bu hech qanaqa ogohlantirish bo'lmadi. Endi biz iltimos qilamiz, hurmatli prezident, hurmatli mutasaddi xodimlardan mana shu yerlarimizni qonuniy ravishda bizga olib berishlaringni, hal qilib berishlaringni so'raymiz. Bu yerda o'sha Muxtorboy degani, hokimiyat vakillari bizni zo'ravonlik bilan bu yerdan quvib chiqarib, mana kerak bo'lsa kirgizmayapti ham. Hozirgi kunda mana 2-chi yil ketyapti, kirgizmayapti. Kirsak chiqavoryapti kelib. Lekin hamma narsa bu Mo'min bo'yga nisbatan bu Farg'onada yoki Muxtor bo'yga, Muxtor hoji deganiga nisbatan bir kim bas kelaladi bu insonlarga. Bizga o'xshagan insonlarni hokimni ushlab olib kelib, aytdi, majburan yer haydatganlar guvohimiz. Hamma siyonkasi rasmlariga chiqib. O'yinini ham bura olmadi hokim o'sha kuni. Mana shu yerda qo'zidan qo'rqib turdi o'sha hokim haydattirdi. Muxtor shu yerda turdi. O'sha hali bolalari kelib hali haydayap turgan traktorchilar ham shu darajada hali qo'qib haydashdi. Birov shu qarg'a bir duoyi bad qilmasin shular deb iloji yo'q ishchi ekan u bechoralar qo'qib haydashdi mana shu yerni ko'rib ichlari achishib ketdi o'sha ishchilarini o'zini hamda. Bu Farg'onada bir adolat qachon bo'ladi? Bizga o'xshaganlarni qachongacha qiynashadi oddiy xalqni? Mana men shu 190 ta odamni ichida bittasiman mana men.
Bitta men shunchalik 400 milliondan ortiq rasxod qilganman. Bu dokumentlarni hamma narsa ayon, hamma narsasi bor. Shuni dokazat qilib bera olaman shuncha rasxodimni. Yo qonuniy qilganimni ham dokazat qilib bera olaman. Lekin noqonuniy sud bekor qildi, noqonuniy beka kelib egallashib oldi. Imminash Mo'minboyni ukalari. Bu Mo'minboyga nisbatan, Muxtor Hojiga nisbatan bu Farg'ona tumani yoki bir O'zbekistonda past keladigan davlat xodimi bormi? Hurmatli muhtaram prezident, sizdan o'tinib so'raymiz. Mana shu insonlarga bir qanaqadir chora ko'rishingizni, bir Farg'onada adillik yaratib berishni sizdan qayta-qayta iltimos qilamiz. Sizning nutqlaringizga, sizning siyosatlaringizga tayangan holda shu ishni boshlaganmiz biz. O'zimiz savdoda shug'ullanamiz, savdogarmiz, lekin bog'dorchilikni rivojlantirib, ish o'rni yaratish, yetdan daromad qilish degan maqsadda shu ishni boshlaganmiz. Lekin afsuski, buni mahalliy hokim, mahalliy klaster tomonlama zo'ravonlik bilan olib qo'yib, buzdi mana bunga davlat o'sha rayon xodimlari ham hatto guvoh buni. O'sha rayon mutasaddi rahbarlari ham guvoh shu jarayonlarni biladi hammasi. Psixologik taraflama bularga qilinayotgan bosimlar hamda noqonuniy faoliyatlar hozir paytda bu qora ko'zlarni joniga tegan. Prezidentimiz amaldagi islohotlari bo'yicha intensiv bog'lar hamda ko'chatlar ekish bo'yicha juda ham farmoyishlar ko'p chiqarildi. Lekin qani shu farmoyishlarga qilinayotgan amallar? Prokuror janoblari, hokim janoblari o'z kasbiga sidqidildan emas, xalqni o'ylagan holda emas, qanaqadir noqonuniy jinoiy ishlarni yopish uchun harakat qilyaptimikin degan savollar bizni qiynayapti. Prezident Shavkat Miromonovich, sizni qilayotgan ishlaringiz biz jurnalistlarni ham, tadbirkorlarni ham, dehqon fermerlarni ham ruhlantirib keladi. Shu kungacha aytgan nutqingiz, har qanday qilayotgan amaliy siyosatingiz va shu siyosat bo'yidan sekin-astalik bilan yurib bormoqdamiz. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Sizni bir ajoyib gapingiz bor. Xalq davlat organlari uchun emas, davlat organlari xalq uchun ishlaydigan payt keldi deya o'z nutqingizni so'zlagansiz. Shu nutqingizga asosan biz hozirgi paytda amaldagi siyosatlaringizni qo'llab-quvvatlagan holatda o'z faoliyatimizni qonuniy ravishda olib boryapmiz deb o'ylaymiz. 190 ga yaqin dehqon va fermerlarni Farg'ona viloyatida yakson qilishmoqda. Ularni shuncha qilgan mehnatlarini qo'pol qilib aytganda bir tinglik qadr qiymat qolmayapti. Bu insonlar, shuncha qora ko'zlar, sizni amaldagi islohotlaringizni qo'llab-quvvatlagan holatda, o'z mehnatini ayamasdan, o'z mablag'ini ayamasdan, shuncha harakatlarini hozirgi paytda Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani hokimi hamda prokurorlari tarafidan bularga bosim ostida hamma qilgan ishlarini yakson qilib kelishmoqda. Nima sababdan qonun ishlamayapti Farg'ona viloyatida? Buni ortida kim turibdi? Qanday tashkilotlar rahnamo bo'lib kelmoqda? Albatta, surishtiruvlarimiz davomida barcha savollarga javob olamiz. Sizlarga hammasini ochiq-oydin hech qanday senzuralarsiz yoritib boramiz. Shu 2021 yil yoz oylarida shu 10 gektar 77 sot edi Farg'ona tumanini olganmiz. Hokim qarori ostida hamma dokumentni hujjatlarini qilib 2022 bahordan ish boshlaganmiz. Ko'chat ekib, svet olib kelib, suv o'tkazib, yerlarni tekizlatib, hamma joyda ekib tikib qilib ko'kargandan keyin mahalliy hokim, ya'ni sobiq eski hokim bilan Mo'minboyni ukasi Muxtor Hoji degani bor ekan, shu kelishib Muxtor Hojining texnikalarida shu yerlarimni, dehqonchiliklarni, ko'chatlarni bizni ya ogohlantirishlarsiz haydab buzib tashlashdi. Buzib haydab buzib tashladi. Endi bizga yangi hokim bo'lmagan. Unda yangi hokim bo'lmagan. Unda hokim eski edi. Endi biz nimaga buni qilib haydayapsan? Bu yerda hozir rasxod qilmaganmiz. Hech qanaqa sud qarori, boshqa ogohlantirmagan hech kim. Shunda to'g'ridan ko'rib kelib, shuncha paxta ekamiz, paxta siyosati deb turib, Yemin Muxtor Hoji bilan hokim shu yerni buzib haydavordi. Biz rasxodlarimizni qoplab bermadi. Sizning yeringiz qayerda joylashgan? Farg'ona tumanida, Qo'rg'ontepa zaminida joylashgan. Davom etaveraman. Chegarani bo'ydali uchun u ishlovdan chiqib ketgan yerlar bo'lgan. Oldin zaxiradagi yer, paxta bug'doy bo'lmaydigan joylar bo'lgan, shu paxta bo'lmaydigan. Endi uni o'sha klasterga o'tib, ya'ni klaster Muxtor Hoji deganiga o'tib, mana o'zi paxta ekdi. Paxtadan keyin
paxta siyosati deb turib paxta ekdi. Endi paxtadan keyin o'zi bug'da ekdi. Biz bug'da ekamiz, biz ektirishmadi. Ya'ni agroprom shartnoma qilmadi biz bilan. Shaxsan o'zimizda yer, o'zimizning yerimizga o'zimiz kiralmayapmiz hozir. Shuni bosqinchilik yo'li bilan kirganligi aniq bo'ldi. Mana Muxtor Hojining o'zini xodimlari o'sha yerda tuman hokim yordamchilari hammasi guvohlikda buzilgan bu yer. Hattoki syomkalari o'sha kungi bo'lgan voqealarni syomka qilib imkon qadar olganmiz biz. Endi mana bizni shu yerga 400 milliondan ortiq 420-430 millionga yaqin etki rasxod qilganmiz. U rasxodimizni endi bizga kim qoplab berishini bugun shu muammo bo'lib turibdi. Lekin biz prezidentimizning qarorlariga, shu buyruqlariga asoslanib etdi shu yerda bog'dorchilik qilganmiz. Ya'ni 10 ta ish o'rni yaratganman. 10 ta ish o'rni yaratib etga shunchalik ishonch bildirib shu prezidentimizni qilgan ma'ruzalariga asoslangan holda qilgan edik. Mana u ma'ruzalarga asoslanib qilgan bo'lsak, endi uni Farg'ona tumani hokimi, o'sha sobiq hokimi, o'sha Muxtor boy klaster boshlig'i shular kelib hech yoqqa qaramay haydatib yubordi. Endi bizni rasxodimizga qilingan mablag'larni, mehnatimizni badalini kim to'laydi? Biz hurmatli prezidentimizga ishonib qilganmiz. Va mana u prezidentimizga ishongan qildik va shuni bartaraf qilib berishmayapti mana. Hech qayerga borsak, jalbamiz o'tmayapti. Farg'onada qachongacha bunaqa buzg'unchiliklar davom etadi? Qachongacha biz kimga jalba qilishimiz kerak? Mana kechagi kuni 190 ta odamni qarori, 460-chi sonli qarori, hokimning qarori bekor qilib yuborildi sud tomonlama. Endi mana Mo'minbo'yga o'xshagan o'sha Muxtor Hojiga o'xshagan insonlar hukmdorlik qilib, mana bizga o'xshaganlarga zo'ravonlik qilib yerimizni tortib olib qo'yadi. Bularga biror joyda bir Farg'onada chora ko'radigan insonning o'zi yo'q. Chunki hamma joy ularning o'zlarini qo'lida, qo'l ostida hammasi. Bu yaqqol ko'rinib turibdi mana ommaviy axborot vositalariga ham, davlat xodimlari ham hammasi o'zlari juda yaxshi biladi. Lekin bizni faqat bitta masalamizni yechadigan Sardor Umrzoqov hamda prezidentimiz biz sizlarga tayangan holda murojaat qilib chiqyapmiz. Mana o'sha mo'min bo'ydi, Muxtor bo'ydi, hokimdan hech kimda haqqi yo'q edi. Meni yerimga bostirib kirib, ekka texnikasi bilan kirib, ko'chatlarni yerga tiqib, xog'darib, haydatib, o'zlarini paxtasini ekdi bu o'sha Muxtor hoji degani. Qachongacha biz bularni bosim ostida yashaydi bu farg'onaliklar? Farg'ona tumanida ishlab chiqarishdi, eksportni rivojlantirish maqsadida men shaxsan o'zim Oltariqdan borib, o'sha yerdan yer olib, tashlandiq yeri dedi. Suvsiz qolgan yerni olib, ishlovdan chiqqan yerni olib, bog'dorchilik qilamiz. Eksport Farg'ona tumanida rivojlantiramiz deb borgan edik. Hurmatli prezident, sizdan o'tirib bir narsani iltimos qilaman. Shu Farg'onada qonun ustuvorligini ta'minlab berishingizni iltimos qilaman. Hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari tomonidan shu qonunga xos ish yuritishlarini ulardan iltimos qilaman. Sudni noqonuniy bir taraflama qaror chiqarishi, Farg'ona tuman hokimining boshqa bir hokimga almashinishi, Sardor Umrzoqov tarafidan hokim janoblari Mo'minov juda ham qattiq tanqidga olinganligi va unga nisbatan jinoiy ish ochishi mumkin bo'lgan holatlar borligi, bugungi kunga kelib 190 ga yaqin fermer hamda tadbirkorlar yersiz qolishi, bularning ortida esa qanaqadir qora kuchlar borligi juda ham achinarli holat. Farg'ona tumani hokimi Mo'minov janoblari, mikrofonga keling. Assalomu alaykum. Hozir siz ham juda yaxshi bilasiz, alohida jinoyat ishi qo'zg'atilgan, konkurssiz yer maydonlarida ajratish bo'yicha qarorlar chiqarilgan sizning tumaningizda. Unumdor bo'lgan 25 gektardan ko'p yer maydonini biriktirish evaziga nimalar bo'lganini ham juda yaxshi bilasiz. Janob Mo'minov, yozmasangiz ham bo'ladi. Kitobchangizni yoping, ruchkangizni kistangizga soling. Hurmatli prezidentimizni bugungi qarorlari bilan Farg'ona tumani hokimi Mo'minov egallab turgan lavozimdan ozod etildi. Zaldan chiqib keting. Xayrulla Qaytbayev udostoveniyasini topshirsin. Proходной. Hali u jinoyat javobgarlikka tortilish, tortilmaslik masalasi bo'yicha 2 haftada gaplashamiz. Bugun Dalil Uz barcha to'plagan ma'lumotlarni sizlarga qism-maqism yoritib boramiz. Shu o'rinda bir narsani murojaat qilib aytib o'tib ketmoqchiman. Hurmatli Oliy sud raisi Baxtiyor Islomov, men kimnidir oqlash yoki qoralashdan yiroqman.
inson qadri uchun g'oyasi asosida chinakam adolatli sud tizimini shakllantirish, adolatli sud qarorlarini qabul qilinishiga erishish orqali xalqning, shu jumladan tadbirkorlarning sudga tizimga bo'lgan ishonchini mustahkamlash. Har bir shaxs sud va sudyalar siymosida o'zining ishonchli himoya qilish, o'zining ishonchli himoyasini ko'rishga erishish haqida qaror qonunlar ishlab chiqildi. Lekin bugungi sud va bir tomonlama yakun topgani, sud mustaqil kuchini ko'rsata olmagani yana bir bor sudga bo'lgan ishonchni 190 ga yaqin fuqarolar yo'qotdi deb o'ylasak ham bo'laveradi. Baxtiyor Islomov, siz adolat o'rnatishingizga ishonamiz. Farg'ona viloyati Farg'ona tumanlar aro ma'muriy ishlar bo'yicha sudyasi Ortiqov chiqargan qaror ustida albatta adolat o'rnatiladi deb qolamiz. Kelinglar, ma'lumotni chuqurroq sinchkov bilan o'rganib chiqsak. Qarorlar chiqdi. Yoqub Obod MCJ rahbari Farhod Atajanov tomonidan bog'dorchilikni rivojlantirish uchun prezidentimizni islohotlarga ishongan holatda yerni obodonlashtirish, mehnatni va moddiy ta'minotni qilib ter to'kdi. Shu orada tuman prokuratura hamda hokim janoblari xodimlari hamda Bahodir Lo'g'on tekstilga qarashli bo'lgan Mo'minboy nomi bilan tanilgan siyosatchi tadbirkorning ukalari Muxtor Hoji tomonidan yerga o'z boshimchalik bilan kirib kelib, hech qanday sud qarorlarisiz buzib ketilganlik hali hamon sirli bo'lib qoldi. Qarang, demokratiya. Nima sababdan Muxtor Hojiga qonunlar to'liq ishlamasligi kerak? Birovni yerini talon-taroj qilishga kim huquq bergan bo'lishi mumkin? Muxtor Hoji Farg'onadagi oligarxlardan biri sanaladi. Aytishlaricha ularga qonuniy yo'l bilan ham, boshqa yo'llar bilan ham teng kelib bo'lmaydi. Buning sababi nimaganligini bilasizmi? Rasmda ko'rib turgan kadringiz prezident Shavkat Mirziyoyev yonidagi shaxs Mo'minjon Yo'ldashev hisoblanadi. Uning qudrati jahon miqyosida ham nomi taralgan siyosatchilardandir. Nima uchun bunday deyotgan ekan deb o'ylashingiz mumkin. Yaxshisi hozir sizlarga Muxtor Hoji kimdan kuch olish haqida aniq tushuntirib beraman. Mo'minboy Yo'ldashev hozirgi kunda eng boy oligarxlardan hisoblanadi. Unga qarashli bo'lgan kompaniyalar haqida ma'lumot berib o'tsam. Quvosoy ta'mir qurilish, Fergana Vibro Press Tensil, Joydan ta'mirchi, Maxsus Plast Polimer, Royal Design loyiha, Ruralize Group, Madad Invest Bank, Bahodir Lo'g'on Tekstil, Royal Z Branch, Stroy Montaj Invest, City Group UZ, Fergana Osina, Vodiy sifatli urug', So'x namunasi, Fergana Edge Global International, Vodiy Agrosanoat Lux, Fergana Rakhshona Gold, Vodiy Shows, Marhamat Vodiy Shows, Namangan Shows, Quvasoy Tamir Qurilish G'ish, Logistika Trans Fergana, Zomin Maxsus Plita, Zomin Sement. Yana Dubayda hamda boshqa davlatlarda mehmonxonalar ishlab chiqarish kompaniyalari ham mavjudligi bizga kelib tushgan. Demak, ko'rib turganingizdek, oligarx kompaniyalar Farg'onada o'zini obro'si bilan o'sib kelayotgan akamizni hozircha faqat kompaniyalar bilan tanishdingiz. Ko'rib turganingizdek, bu gigant kompaniyalar aynan shu insonlarga qaraydi. Muxtor Hojiga yerlar nima sababdan kerak bo'lib qoldi? Farg'ona tuman prokuraturasi bergan arizasini ortida qanday manfaatlar yotganini, Farg'ona viloyat hokimi Bozorov hamda Mo'minboy o'rtasida ziddiyatlarning sababi, sobiq Farg'ona tuman hokimi Mo'minov janoblari hamda prokuror qilgan noqonuniy ishlari bo'yicha aslida yerlarni olib qo'yishning ortida qanday manfaatlar yotganini va 190 ga yaqin fermer hamda dehqonlarning va amaldorlarning ba'zi birlarini qilgan noqonuniy faoliyatlari yanada ochiqlanadi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Sizlar bilan jurnalist Mashhurbek Nazarov bo'ldi.